Soxta treningchi Islom Ibrohimov ko'p miqdordagi firibgarlik jinoyatlarini sodir qilganlikda gumonlanib, qidiruvga berilgani ma'lum bo'ldi. Xo'sh, u odamlarni qanday qilib chuvchirgan? Tarmoqdagi sahifasida Kanadada ekani haqida yozayotgan Ibrohimov chindan ham Ummon ortidami? Bu ko'rsatuvda shu haqida batafsil bilib olasiz. Faqat ilmni kuchaytirganmiz. Ilm, tinmasdan o'zingizni ustida ishlasangiz, kimligingizni ko'rsatib boraverasiz. Islom Ibrohimov kim o'zi? Bir muddat avval subyektiv biznes trening nomi ostida sotilayotgan kurslar hamda ular orasida o'zi haqida yolg'on ma'lumot tarqatish orqali mijoz yig'ayotganlar haqida maxsus ko'rsatuv tayyorlagan edi. Unda Ibrohimov faoliyatiga ham alohida to'xtalib o'tilgan. O'sha ko'rsatuvda Islom Ibrohimovga tegishli IbroBest qurilish firmasining faoliyati o'rganilgandi. Ushbu firma tomonidan qurilgan deb ijtimoiy tarmoqlarda joylashtirilgan obyektlar butunlay boshqa hududda boshqa quruvchi tashkilotlar tomonidan qurilgani fosh etilgan. Xo'sh, IbroBest qurilish kompaniyasi shu paytgacha qanaqa loyihalarni tugatgan? Buni bilish uchun Islom Ibrohimni Instagram sahifasi orqali IbroBestga o'tamiz va Telegram kanalga kiramiz. Mana bu sahifada kompaniya haqida ma'lumot berilgan. Unga ko'ra, IbroBest 2018-yilda tashkil topgan va hozirgacha ko'plab loyihalarni muvaffaqiyatli yakunlagan va xonadonlarni o'z egalariga topshirgan. Rasmlarga e'tibor beramiz. To'xting. Bu prezident qarori bilan Sergeli tumanida qurilgan ko'p qavatli uylar-ku. Nahotki bu uylarni IbroBest kompaniyasi qurgan bo'lsa. Hozir tekshirib ko'ramiz. Gazeta O'z va Sputnik nashrlarida xabar berishchi, bu uylarni hech qanaqa IbroBest kompaniyasi emas, balki O'z qurilish Invest barpo qilgan. Keyingi rasmlarni tekshiramiz. Yangi uylar nuqta.uz saytidagi ma'lumotga ko'ra, bu turar joy kompleksining nomi Yakkasaroy Residence bo'lib, u Real House qurilish kompaniyasiga tegishli. Hech qanaqa IbroBest haqida ma'lumot yo'q. Xo'p, keyingi rasm. Kun.uz saytida 2016-yilda e'lon qilingan reklamaga ko'ra, bu Qorasaroy turar joy kompleksi bo'lib, u Baurum Group tomonidan barpo qilingan. Oxirgi rasmdagi xonadon bo'lsa, umuman Rossiyada joylashgan ekan. Xullas, ko'rsatilgan hech qaysi loyiha IbroBest kompaniyasiga tegishli emas. Kompaniya raqamlariga qo'ng'iroq qilganimizda bo'lsa, bizga qanaqadir investitsiya haqida gapirishdi. Assalomu alaykum. Biznes Invest kompaniyasi Islom Ibrohim menejerlari Gulnoza bilan bog'landingiz. Ismingizmi aka? Jamshid. Jamshid aka, siz bizga investitsiya kiritmoqchimisiz? Yo'q, bizni anaqa rekomendatsiya qilishdi, yaxshi domlar qurishadi deb, o'shanga hozir sizga murojaat qilyapman. Alo, assalomu alaykum. IbroBestmi bu? Aha, IbroBest turayimsiz. Investitsiya kiritmoqchimisiz, sarmoya kiritmoqchimisiz? Shuningdek, subyektiv loyihasida Islom Ibrohimov treningchi sifatida ancha tanilgani, biroq asoslanmagan faktlar bilan tinglovchilarni aldab kelayotgani ochib berilgan edi. 10 ming dollar deganda hamma yildan katta pul tasarruf qilib yuboradi. Ona ostiga katta summa yuborsangiz qo'rqadi, uncha pul topib bo'lmaydi deb o'ylaydi. Lekin mana faktlikki praktikamdan o'tgan bu narsa. Xo'p, 10 ming dollarni tasarruf qilayotgan paytda bir pochka bor yo'g'i 100 dollarlik va 100 dollar. Endi buni har oyda topishingiz kerak. Bir pochka 10 ming dollar har oyda kelib turish kerak sizga. Endi buni oddiylashtiramiz. 100 dollarlik narsani 100 ta odamga sotsangiz 10 ming dollar bo'ladi. Osonmi? Yoki imkoni yo'qmi? Bor. Bor. Va o'sha narsani har oy qaytarsak, buning ham imkoni bor. Demak, 10 ming dollar topish imkoni bor ekan. Ishtahasi Karnay Islom Ibrohimov investitsiya kiritish evaziga yiliga 70% dan foyda olish taklifi bilan allaqachon odamlarni chuvchira boshlagani ma'lum bo'ldi. U odamlarni qanday aldab kelgan? Bu voqealar fonida Kun.uz'ga Ibrohimovning xatti-harakatlari bilan bog'liq holatlar aks etgan materiallar kelib tusha boshladi. Islom Ibrohimov odamlarning ishonchiga kirib, Buxoro shahridagi Business Invest Online School rahbari sifatida ushbu jamiyatga sarmoya kiritishni so'ragan. Evaziga 70% foyda berishni va'da qilgan. Jumladan, Toshkent shahri Olmazor tumanida istiqomat qiluvchi Salimjanova 11 ming AQSh dollarini 70% foyda olish maqsadida Ibrohimovga berganini aytmoqda. Ma'lum muddat o'tgach, ayol o'zining aldanganini bilib qoladi va huquq-tartibot idoralariga murojaat qiladi. Biroq bu paytga kelib, Islom Ibrohimov allaqachon mamlakatni tark etgandi.
Bugun o'z ixtiyoriga kelib tushgan audio va video yozuvlardan bilish mumkinki, juda ko'plab holatlarda mijozlar bevosita Islom Ibrohimovning o'zi bilan telefon orqali muloqot qilgan va unga pul bergan. Mana Ibrohimov Islom bor ekan, Ikrom o'g'li. Keyin Jirayev Javohir bor ekan. Ana shularga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilgan, tergov bo'lgan, 128-moddadan firibgarlik bilan. Lekin u bemalol yuribdi-da Javohir. Ha, to'g'ri. U qidiruv e'lon qilingan. Bizga qidiruv e'lon qilib, jinoyat qidiruv xodimlariga bekamiz, bu odam to'p kelinglar bizaga, biz jazo muqarrarligini ta'minlashimiz kerak degan ma'noda. Men hozir oddiy til bilan tushuntiraman shuni. Hozir sizdan narsa tushunishingizni xohlayman, siz jinoyat ishi bo'yicha jabrlanuvchi deb topilgansiz. Bu jinoyat ishi qidiruv e'lon qilingan munosabati bilan to'xtatilgan. Odam topilgandan keyin, ya'ni ayblanuvchilar Ibrohim Islom va boshqalar topilgandan keyin jinoyat ishi yana qaytib tiklanadi, yana vazirlikka tiklanadi, siz bilan yana qo'shimcha ular yuzlashtiriladi. Ayrim holatlarda esa uning vakillari kelib, unga ishongan fuqarolardan pullarni naqd holatda olib ketishgan. Biroq mijozlar pulini so'rab borganida, yil yakunlanib qoldi, rejalarimiz buzilib ketdi, yangi biznes boshlayapman kabi bahonalar bilan firmasiga investitsiya kiritganlarning pulini qaytarmagan. Firzopa, endi men 3 oylik bir qilib tashlab beraman, xudo xolisa, noyabr, dekabr, yanvar qilib, yanvar oxirida tushirib beraman, inshaalloh. Bu yil oxirida ozgina o'zimizda ham tortilib turib, toza o'zimda ham muammo bo'lib turibdi, bankdan yana shunaqa muammolarim boshlanganda to'g'risi. Yil oxirida o'z banklarda pul tortiladi-yu to'g'risi. Xo'p, Ibrohimov hozir qayerda? Islom Ibrohimov ijtimoiy tarmoqlardagi turli sahifalarida o'zini ayni vaqtda Kanada mamlakatida ekanligini ma'lum qilgan. Turli ko'ngilochar joylardan video va suratlar joylab boryapti. Kun.uz Islom Ibrohimovning o'zi shaxsiy sahifasiga joylagan va go'yoki Kanada davlatida ekanini ko'rsatishga uringan ayrim video va suratlarni fact checking qilib ko'rdi. Buni qarangki, u Kanada deb aytgan joylarning aksariyati Dubay amirligida bo'lib chiqdi. Masalan, e'lon qilgan videolardan biridagi kadrda Ibrohimov Eigner brendiga tegishli do'kon yonidan o'tib ketayotgani ko'rinadi. Qizig'i, Kanadada bu brendning rasmiy do'koni mavjud emas. Videoda ko'ringan do'kon aynan Dubay amirligidagi Dubay Outlet savdo markazida joylashgan. Oq kiyimdagi rasmim 2023 yil bahor o'rtalari Kanadadagi holatim degan izoh bilan Telegram kanaliga qo'yilgan rasmdagi joy esa Dubaydagi Mushrif bog'idir. Aytish mumkinki, katta ehtimol bilan Islom Ibrohimov bu safar ham o'z mijozlarini chalg'itishga urinyapti. U ayni vaqtda Kanada emas, Dubay amirligida yashayotgan bo'lishi ehtimoli yuqori. Amalda O'zbekiston bilan Birlashgan Arab Amirliklari o'rtasida ushlab berish to'g'risidagi shartnoma mavjud. 2014 yil 11-noyabrdagi. Unga ko'ra, bu ikki davlat o'rtasida bir tomon qidirilayotgan har qanday shaxsni tergovga tortish yoki hukmni ijro etish uchun boshqa tomonga ushlab berishga rozilik berilgan. Ichki ishlar vazirligi matbuot kotibi Shohruh Qiyosov jinoyat ishi tergovi bilan bog'liq ma'lumotlar ommaviy axborot vositalariga berilmasligini ma'lum qildi. Demak, Islom Ibrohimovni xorijdan ehtimol Birlashgan Arab Amirliklaridan olib kelish bo'yicha chora-tadbirlar ko'rilyaptimi yoki yo'q, hozircha bila olmaymiz. Bilganimiz shuki, 200 ga yaqin odamni qariyb 500 ming dollarga uxlatib ketgan shaxs mazza qilib sayru sayohat qilib yuribdi. Ana shunaqa. Bunchalik ishonuvchan bo'lmang.